Assalomu alaykum, hurmatli Lacetti ishqibozlari. Demak, bu mashinamiz Lacetti 1.8 motor va gidravlik sistemasi. Bu vaqt-vaqt bilan kamayib turadi. Kamaygan vaqtda, rulda burgan vaqtda g'uldirash, g'urillash ovozi eshitilish boshlaydi. Keyin bu motordan emas, ruldan bo'ladi. Demak, o'sha gidravlik nasos. Mana bu bachok. Demak, buni yog'iga ham qarab turish kerak. Demak, mana bu hozir kamayib ketgan ekan, biz soldik. Minimal va maksimal o'rtasida bo'ladi. Mana hozir soldik. Bunga mana Atif 2 Dehron 2D markali yog' quyiladi. Buning narxi 25 ming. Arzoni ham bor, 20 minglik. Demak, shu yog'dan qo'yamiz bunga. Hozir biz bunga quydik. Agar ovoz chiqib qolsa, ushbu moydan qo'yib, yana kamaysa qo'yaverasizlar. O'zi buni to'kib tashlab qayta qo'yish mumkin edi, 1 litr. Buni probegi odatda juda katta bo'ladi, shuning uchun to'kmasdan o'zidan nalivat qildik, soldik.